Assalomu alaykum. Bu Bestune B70 o'z ishini biladigan insonlar uchun. U jim, lekin uning maqomi aniq eshitiladi. Bugungi обзор imizni boshladik. Dinamik profil, katta panjara, yorug' va aniq optika. U o'zini namoyon qiladi, lekin hech qachon ortiqcha emas. Salon charm va metallning uyg'unligi, markazda 12 dyuymli ekran, ergonomika yuksak darajada, qulaylik har bir yo'nalishda. ESP tormoz tizimlari, kameralar, havo yostiqchalari va to'liq ochiladigan panoramali tom. Har bir safar nazorat ostida, har bir burilish ishonch bilan. 1,5 turbo motor, 169 ot kuchi, intellektual 7 pog'onali robot, 433 litr yukxona, uning harakati aniq, uning reaksiyasi tabiiy. Bu tanlov, sifat va funksiyani muvozanatlagan avtomobil. Bestune B70 har kuni sizning darajangizda. Test drive ga yoziling. Batafsil ma'lumot izohlarda. Keyingi обзор da ko'rishguncha.